Qaltanglamay, g'ayzanglamay bashidalar dedim. Men aytdim ularga, men aytdim. Ey, qo'rasiga qo'shmag'in deb. Qo'ying, tozalamay o'lgirsin. Sen qanaka yoqasi chiqaman ketdi. Ha, mila uyginan keyin ketganingdan bosarsan seni. Qo'zlamay o'lgirsin. Ketdi man. Yuzim atmasla, ay qulfidan. Hammaga shundayman, quvib taylab manamday qilib bolalarga aytganlarini qilmayman. Men aytdim o'zi, ikkitagina tiqsam bo'lardi mani, sakkizta tug'ishga barobarman. Xudojon, yedilar meni, umrimda yedi. A few moments later. O'zim xaltanlab gapirib yuribman. Odam eshitmagan, inson eshitmagan dardimni ot eshitarmidi? Mayli, o'zing yetyapqa, bolalarning boshi sog' bo'lg'in. Toza bunaqalar chichib taylabsan sen, ey, endi buni men o'lib tozalayman. Nima qildim boshqa? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga?